Bo'lishi 30. Ha? 30 million bo'lishi. Bo'lishi 30. Bozor nechi qildi? Bozor 28, 26. Nechi qilyapti o'rtada? 25, 28, 26 lar. Tog'a, sotaylik buni. Yo, 30 dan kam, Azonlar teparak. 30 dan kam yo'q. Состояния lar haqiqatdan qaralgan avtomobilimizga. Kecha nechi qo'ydik? 65, 66 deb 62 ga qo'ydik, to'g'rimi? Ha, narxlar tushdi. Yana hozir aka chaqirib keldi. Narxini qo'ying, kelishtirdik. Obunachilarga degani uchun mana повтор kelyapmiz yana. Narxi tushgan narx. Nechi pul aka? Necha deyapsiz? Aka, bozor 52 qildi. Aha. 55 bo'lsa beramiz, aka. Taqalgan Taqalgan. 50 52 ga necha pul qo'ysin aka? 1 million, 2 million. Dangal gap, soating qutuling, bitib sarsanba yuring. Necha ekan? Assalomu alaykum. Tog'a, zo'rmisiz? Mazangiz. Bu ma'lumotini bering. Avtohovli. Ha. Yili nechi? 2007. 2007 пробег. Пробег 500. 500 yu- 500 ming Ha, yurgan. 500 ming yurgan. Краска lar qanday? Краска faqat oldi mana shu, oldiginasi. Oldida bor, ha? Necha pul deyapsiz? Bo'lishi 30 ming. Ha? 30 million bo'lishi. Bo'lishi 30. Bozor nechi qildi? Bozor 28, 26. Nechi qilyapti o'rtada? 25, 28, 26 lar. Tog'a, sotaylik buni. Yo, 30 dan kam, Azonlar teparak. 30 dan kam yo'q. Taqalgani 30. Ha. 30 dan arimiga, xayriga biron nima? 2 million, 1 million. Yo'q. Kanaldan kelsa, telefon Yo'q, qilsa. yo'q, yo'q. Bundayda tog'a, arzonroq aytsangiz bir manfaatimiz tegsin-da, sotsin. 35 deyotgandim, mana shu Yetimlarga- chiroyli yigit ekan, shu uchun men 30 ga tushirdim shuni. Taqalgani 30 ha. Qo'shi maniki o'xshab qap-qara ekan, shu uchun yaxshi Boshi bola qayerdiki? bo'lsin. Kitobniki Generallik qanday? qilib beramiz. Nomerni ayting. 90lik 615 28 47. 28 47. Bo'ldi. Tog'a, puli kamlarga qanday variant? Variant bir oy ichiga bu taxlab Bo'ldi, bersa. charchamang, mayli, rahmat. Bo'ldi. Xo'p, assalomu alaykum. Aka, zo'rmisiz? Mazan zo'rmi? Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Akalar, yaxshimisizlar? Akalar, yaxshimisiz? Tog'a, zo'rmisiz? Charchamayapsiz? Katta bo'lyapsizmi? Udar. Qanday siz? Bu narxini ayting endi tog'a, buni sotaylik. Chiroyli qilib sotaylik. Men 60 deyapman. Buni Endi menga qarang. kecha ham aytdim tog'a. Nimaga Buni arzon beribsiz mana ayting, qo'ymadi? arzon ayting. Nimaga Qo'yildi mana hozir akaga ko'rsatdim. Yo'q, qo'ydi, qo'ydi. Qaramasizda. Mana shu yigit anaqa qiling, mana shu yigitni qolsin. Jiyanim Qaramayapsiz o'zimni, tog'a. jiyanim. Men nomerimni aytaman. Hozir ham bir 4 ta 5 kishi aytdi, kecha sotildi aka deb. Shu narxini arzon aytgani ketyapti-da. Bo'lma. Ko'ryapsiz, kecha ham aytdim tog'a. Bo'ladigan narxini aytadi. Bugungi bozor ertanga to'g'ri kelmaydi, to'g'rimi? Shunday, Shuning uchun kartani ochsangiz shunday. sotasiz. Yaxshi narx aytsangiz. Yilini ayting. Yili 2019 aka. 2019 пробег. Пробег 62 ming yurgan. 62 ming yurgan. Yurgan. Краска. Краска top toza aka. Краска Faqat top-toza. mana shu yeriga ozgina bor. Kecha ham Darvoza obzor ochilib qo'ydik. ketgan. Kecha nechi qo'ydik? 65, 66 deb 62 ga qo'ydik, to'g'rimi? Shunday, ha. Ha, narxlar tushdi. Yana hozir aka chaqirib keldi. Narxini qo'ying, kelishtirdik. Obunachilarga degani uchun mana повтор kelyapmiz yana. Narxi tushgan narx. Nechi pul aka? Necha deyapsiz? Aka, Necha? bozor 52 qildi. Aha. 55 bo'lsa beramiz, aka. Taqalgan Taqalgan. 50 52 ga nechi pul qo'ysin aka? 1 million, 2 million. Dangal gap, soating qutuling, bitib sarsanba yurmang aka. Ishda qiling. 53 million qanday? 53 qilsa kam. 53 yarim. 53 yarimda 5 tong aka. Endi mabodo men sotib keting avvalo. Kecha hafta ham 54 aytdim. bo'lsa, Mabodo ellik degan qo'yamiz. joyda. Ya 500 endi xayriga o'tasiz aka. 53 yarimga qo'yildi, uzoqdan bitta olib bering. 53 yarimga nomerni ayting. Nomer 99lik. 99lik. Ayting. 205 205 96 93. 96 93. Bo'ldi tog'a, savdangiz bersin, charchamang. Sog' Sog' bo'lasiz. Aka, Mana mayli. o'ylar. 53 yarimga qo'yildi. Telefon qilsa kelishtirib gazlaysiz. Ketdi. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Mana yana Damaslardan boshladik. Aka, yaxshimisiz, zo'rmisiz, charchamayapsizmi? Damasning tifini qilinganidan. Aka, buni endi shunday maqtang yo shunday ошибка larni ayting, realni ochiqcha. Buni Maqtamayman yili aka. nechi? Boshidan Boshini maqtamayman, ko'rib turibsiz. yili Boshini nechi? yaqinda salonda olib chiqdim. 5 oy bo'ldi. Aha. 25 Yili yili. pasaytiring, avtoris tushib qoladi kanalga. Yili 25 salondan chiqardim, 96 millionga olib chiqdim. Aha. 15 million xarajat qildim. Aha. Deska balon 4 million oldim. Gaz balon qo'ydim 3 million 200 ga. Propan. Aha. Xo'sh, mana чехол polik Чехол paroklar bo'ldi. Aka, yili nechi? 25. 25, пробег 15 ming. 15 ming so'm. Краска lar qanday? Краска top toza. Краска toza. Necha Любой deyapsiz? проверка. Necha deyapsiz? Nechaga bermadingiz? Xo'sh, o'zim 95 deyapman. Mhm. Ozgina kam bor. Ozgina qancha? Bozor necha so'ra? 86 so'ra. 86 Gapni so'ra. Necha ochig'i. qolyapti? 1-2 million. Ha, hozir ko'p emas. 86, 87. 88, 89 shu atrof. Kelishamiz. Bo'ldi, kelishasiz. Nomerni ayting. 90lik 90lik 866 866 66 66 16. Moshin qayerdiki? Qalqama tog'dik. Pulim Chiroqchi. kami qaysi rayon? Chiroqchi qarayman. Pulim kamroq deganlarga qanday? Yo, faqat naqdga. Birdan shitir, ha? Generalni Chiqa. bo'ladi. Bo'ldi aka. Nomerni aytdingiz? Ha. Bo'ldi, charchamang, mayli. Ming. Aka bir to'xtang, bir tushing, bir ichlarni cho'tga qo'yib yuborayotgan buni. Qiziquvchilar bo'lsa. O, sostoyaniylar haqiqatdan qaralgan avtomobilimizga. Avtomobilimiz sostoyaniyalari.